assalomu alaykum ismim nodirbek bugun siz bilan kolonnik konditsionerlar haqida gaplashamiz kalonnik konditsionerlar haqida ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz ushbu rolikni oxirigacha tomosha qiling va biz tomonimizdan berilgan ma'lumotlar sizga as degan umiddamiz ushbu konditsionerlar ustunbop ko'rinishda ishlab chiqarilganligi va pol ustiga o'rnatilganligi uchun bu konditsionerlarga kolonnik turidagi konditsionerlar nomi berilgan ushbu konditsionerlarni biz katta hajmdagi binolarda ofislarda restoranlarda va umumiy ovqatlanish joylarida o'rnatishimiz va nafaqat sovutishda işte, balki isitish rejimida ham foydalanishimiz mumkin kalonik turdagi konditsionerlarning afzalliklaridan biri boshqa turdagi konditsionerlarga qaraganda o'rnatishi osonligi va qulayligi bilan ajralib turadi baki brend ostida ishlab chiqariladigan kalonik turidagi konditsionerlar yigirma to'rt ming quvvatdan oltmish ming quvvatgacha bo'lgan modelda ishlab chiqariladi va o'zgacha dizayn ega bo'lib sizning xonadoningiz va ofisingizga o'zgacha ko'rk berib turadi shivaki brendi ostida ishlab chiqarilaigan kalonnik turidagi konditsionerlarda qo'shimcha elektr isitgichlar mavjud bo'lib bu o'z navbatida konditsionerlarni nafaqat sovutish rejimida balki isitish rejimida ham o'z samaradorligini oshirishga xizmat qiladi shivaki brendi ostida ishlab chiqariladigan konditsionerlarda boshqaruv pulti o'n ikki metrdan o'n besh metrgacha bo'lgan masofada boshqarish imkoniyatini beradi bu esa o'z navbatida katta hajmdagi ofislarda mijoz ustozlarimizga qulaylik tug'diradi kalonik turdagi konditsionerlarimizda yaponiyaning Panasonic, hitachi kompaniyalarining kompressorlari o'rnatilgan bo'lib ushbu kompaniyalar dunyodagi kompressor ishlab chiqarish bo'yicha ilg'or kompaniyalardan biri hisoblanadi mijozlarimizga qulaylik bo'lishi uchun tashqi va ichki qismlarni bir biriga bog'lovchi mis quvurlari drenaj quvurlari montaj jihozlari elektr manbaiga ulash elektr simlari va shuningdek tashqi qismni o'rnatishda kranshteynlar qo'shimcha ravishda taqdim qilinadi shivaki brendi ostida ishlab chiqarilgan kolonik turdagi konditsionerlarga 3 yillik to'liq kafolat va 7 yillik servis xizmatlari taqdim qilinadi